diqqat bilan bu xabarni. Barcha tashkilotlar, barcha muassasalar va katta savdo majmualari, ayol, qiz va qariyalar barchasi bilib qo'yishingizni istagan bo'lar edim. 7 yanvar kuni paydo bo'lgan ekan. Oliy ta'lim muassasalari 24 yanvardan boshlab ochilishi mumkin edi. Ishlashgan noloyiqsiz va ishdan ham haydalib ketishingiz mumkin. Davlat rahbarlari ham haydalib ketishi mumkin. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Diqqat bilan bu xabarni. Barcha tashkilotlar, barcha muassasalar va katta savdo majmualari, kichik savdo majmualari, barcha oliy ta'lim muassasasi va maktabgacha ta'lim muassasalari 7 yoshdan 70 yoshgacha ayol, qiz va qariyalar barchasi bilib qo'yishingizni istagan bo'lar edim. Chunki karantin qoidalari kuchaymoqda. Siz endi niqobsiz ko'chalarda yurishingiz kerak emas. Agar siz niqobsiz ko'chada yursangiz, 1 million 350 ming so'm jarima olishingiz mumkin. O'zbekistonda omikron shtammi 7 yanvar kuni paydo bo'lgan ekan. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan 2022 yilning 15 yanvar kunidan boshlab karantin qoidalari yana kuchaymoqda. Siz karantin qoidalariga rioya qiling. Bo'lmasa, siz o'zingizning sog'ligingiz va oilangiz sog'ligi va qarindoshlaringiz sog'ligiga putur yetishi mumkin. Ha, aytgancha davlat tashkilotlarida ishlayotgan xodimlar diqqatiga. Agar siz virusga qarshi emlash olmagan bo'lsangiz, ishlashgan noloyiqsiz va ishdan ham haydalib ketishingiz mumkin. Mazkur holat bo'yicha davlat rahbarlari, ya'ni davlat tashkilotlar rahbarlari agar xodimlar tomonidan emlash olinmagan bo'lsa, siz ham davlat rahbarlari ham haydalib ketishi mumkin. Shuning uchun emlash olishingizni istagan bo'lardik. Ha, aytgancha O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim muassasalari 24 yanvardan boshlab ochilishi mumkin edi. Lekin koronavirus infeksiyasi kirib kelishi oqibatida 24 yanvardan keyin onlayn tizimi kiritilishi mumkin. Siz o'zingiz va o'zgalarning hayotiga befarq bo'lmang. Sog'ligimizni asraylik. Bu xabarni video ostidagi like tugmachasini bosib, kommentariyga o'z fikringizni qoldiring. O'zingiz va o'zgalarning hayotiga befarq bo'lmang. Sizlar bilan yarmanim chaqboz bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling. Payg'ambarimiz alayhisalomni bir duolari bo'lardi. Allohumma inni a'udzu bika minal barasi val juzami deb boshlanadigan. Ey Allohim, men yomon kasalliklardan, vabo kasalliklardan panoh so'rayman deb qilardilar. Shunaqa duo qilib turinglar, duosi ijobat bo'ladiganlar.